Odamning ichiga jin kirishligi haqmi? Bizning vodiyda juda ko'p kishilar, xususan tuppa-tuzuk ahli ilmlar ham jin chiqarishyapti. To'liq javob juda zarur, iltimos etdilar. Bu haqida biz kichkinagina suhbat ham qilganmiz. Bizning sahifamizga qarang, jin kirishi to'g'risidagi hadislar deyarli barchasi qat'iy ilmni ifoda qilmaydi. Qat'iy ilmni ifoda qilmaydi. Bu ilmiy istiloh, ya'ni jin kirdi, jin chiqarish kerak degan hadislarning barchasi ohot. Ya'ni u aqidaga oladigan darajada quvvatli gaplar emas. Ya'ni inkor qilsa dindan chiqadigan mavzudagi gaplar emas. To'g'ri, Dorimiydamikan bir rivoyat kelgan, Uxruj ya'du Alloh degan payg'ambar alayhisalomdan bir hadis bor. Ey Allohning dushmani chiq degan gapda mavzuda. Lekin Qur'on oyatlarida jin tegishi to'g'risida oyat bor. Yataqabbatuhu shaytonu minal mas kegan. Ya'ni shaytonni tegishligi, mas tegish ma'nosida, kirish ma'nosi yo'q. O'sha mavzu. Endi bu baxtli mavzu, o'tirib gaplashiladigan gap. Lekin jin kirishi to'g'risidagi mavzuni bozorga aylantirib, buni kasb sifatida odamlar qo'liga olib, atrof chekasidagi odamlar bilan ularga jin kirganligi to'g'risida mavzuni qo'zg'ab, oldilariga o'tkizib olib, Qur'on oyatlarini o'qib, uni ichidan jin chiqaryapman degan odamlarning 99% noto'g'ri ish qilishyapti. Ummatni vasvasga tiqishyapti. Sababi insonda kasalliklar, ruhiy kasalliklar bor. Yana badaniy, jismoniy kasalliklar bor. Jismonan kasal bo'lib kelgan odamni ham ichiga jin kirib olgan deb vasvas qilish bo'lyapti ba'zi o'rinlarda. Men shaxsan guvoh bo'lganlarimdan bittasi bor. Ko'p bo'lgan bunaqa narsasi, men bittasi deb xato aytdim. Juda ko'pi bor. Bir kishi keldi, jin bizning yonimizda ham birikta odamlar bo'lardi shunaqa jin o'qiydigan. Oxiri ularni zo'r qilib qaytardik. Yaxshi ish emas. Shu jin bilan shug'ullanayotganlarning juda ko'pi o'sha jinniroq bo'lib qoladi. Jinni bo'lib qoladi. Jinga aloqador bo'lib qoladi. Bir odam keldi, uni ham jin kirgan dedi. Men aytdim, menga qarab, jin kirmagan bunga dedim. Sen nima u? O'qimagan, aqidasi bo'sh odamni jin kirgan deb vasvas qilyapsan. Qo'rqadi uyga borganda bu menga jin kirgan ekan deb har ish qilib qo'yishi mumkin. dedi. Mana shu orqamda bir narsa qimillayveradi deb kuragini ko'rsataveradi. Keyin moshtabibgami kimgadir jo'natdik. Borsak, yelkasi chiqqan ekan uni. Yelkasini sop qo'ydi, bo'ldi, yaxshi bo'lib ketdi. U bechoraga jin kirgan deb jin yotqizib olib issiq joyga o'rab uni glyusinatsiya deydimi, ko'zga har xil narsalarni ko'rsatib, qiyna baqirtirib, ichidan har xil gaplarni gapirtirib chiqartirish, bu istidroj bu. Fitna bu. Bunga tushmaslik kerak. Jinkashlik qilayotganlarga hammasiga aytish kerak, tavba qilishsin, kerak emas. Ummatni aldashmasin. Odamda ruhiy suyanchiq bo'ladi. Mana men hozir jismoniy tomonni bitta misolni aytdim. Endi sizga ruhiy tomondan aytaman. Ruhiy xastaliklar bor. Ruhiy xastaliklardan bittasi inson qattiq stressga tushgan paytida ruhiy xastalikka tushadi. Bu nima degani desa, inson nimagadir suyanib yashaydi. Kimdir dadasiga suyanib yashaydi, kimdir moliga, kimdir mansabiga, kimdir unga, kimdir bunga, kimdir sistemaga suyanib yashaydi. Mana kommunistik tuzumda yashagan odamlardan chiqqan jamiyatda aqida shakllanmasdan turib, odamlarda juda ko'p dovdirash bo'ldi. Nimaga? Kommunizmga suyangan edi. Kommunizm yo'qolib qolgandan keyin kallasi bo'shab qoldi. Nimaga suyanishim kerak deb dastak qidirib yurgan paytida unga jinkash kelib, senga jin kirgan desa tamom bo'ldi. Shaxsan guvohimiz, bir odam o'zini tomdan tashavordi, menga jin kirgan ekan dedi. Bir odam o'zini mashinataga tashavordi. Bir odam o'zini osib qo'ydi, menga jin kirgan ekan dedi. Bu ummatga jinoyat bu. Jinkashlarni hammasiga aytinglar, yetkazinglar. Noto'g'ri ish qilishyapti. Dam solish, ruqiya qilish bor hadislarda, lekin kasb qilish yo'q bu narsalarda. O'ziga o'zi dam solib yursin, o'ziga dam solgandan ko'ra quvvatli ta'sir qiladigan dam boshqa dam yo'q. Doim tahoratda yursin, doim zikrlarda yursin, Allohni eslab yursin. Bu odamlarga hech qanday jinni ta'siri yo'q. Alloh subhanahu va taolo jinlarning eng kattasi shaytonga aytgan: "Meni xolis bandalarimga seni saltanating yo'q" degan. Shaytonni kuchi yetmagandan keyin pastdagi mayda-chuyda jinlarni qanaqa kuchi yetadi mu'min xolis bo'lsa? Undan ko'ra aqidasini to'g'rilash kerak, ushga kelgan odamlarni. Pokiza yurishga da'vat qilish kerak, namoz o'qing,
u o'zingizga o'zingiz dam soling deyish kerak. Yotqizib olib, jin kirgan sanga deb kamerada olib, YouTube'ga qo'yib, hamma yoqqa sharmanda qimatlik kerak. Men hali ko'rganim yo'q, kelin men bilan jin mavzusi tortishib, o'zining gapini haq ekanini isbotlay oladigan odamni. Chunki unaqa narsa yo'q, faqat shuni narsa qidirib, har qanday hadisdan, har qanday mujtahidning gapidan bir narsa chiqarishga urinib, o'zini kasbini quvvatlash uchun harakat qilmaslik kerak. Kerak emas, bu kasb emas bu. Bu xunuk kasb bo'lganda ham. Hazrat bu haqda kitob ham yozgandilar. Bu mavzular shu Misrdan bizga kirib keldi. Misrdagi ba'zi kitoblarni olib kelib, bitta tarjima qilishdi. Tarjima qilgandan keyin odamlar bu vasvasga tushdi. Ungacha hech gap yo'q edi. Misrdagilar allaqachon tavba qilib bo'lgan. Bu kitobni yozganlar ham o'zi chiqib xalqdan uzr so'rashgan. Biz xato qildik, noto'g'ri qildik, uzr kechirasizlar degan. Bizdagilar qattiq tashavvurgan narsalarni hali ham ko'tarib yurishibdi. Bu mavzuni ommatan gapirilmaydi. Bu mavzular jin kirdi, jin tegdi degan mavzular shaxsan bir odamga hech kimga ko'rsatmasdan, agar o'ziga dam sola olmasa, dam solib o'qib uni muolajasi boshqa iloji yo'q holat bo'lsa, gap yo'q. Bu sehr turlariga o'xshagan narsadan bundan uzoqroq bo'lish kerak. Menimcha bu mavzuga yana qaytib o'tirmaylik. Ha deb shuni so'ralyapti, buni ogohlantiraylik. Shu rolikni ham kesib alohida qo'yamiz inshaalloh.